Rıkkı bilen ayeti verildi. Tasavvur kılın siz köçede taksis tohtattınız. Taksi sizge aytadı. Vokzalga olib borib qo'yaymi deydi. Siz aytasiz, yo'q deysiz. Keyin aeroportga olib borib qo'yaymi deydi. Yo'q deysiz. Bo'pti restoranga olib borib qo'yaymi deydi. Siz yo'q, haydavering, men keyin aytaman deysiz. Taksi haydab ketaveradi, haydavoradi, haydavoradi. Vaholanki bu yoqda shotchi ko'raveradi. Ya'ni pul ko'proq ketaveradi. Yurib, yurib, yurib axir borib bir nuqtaga to'xtaydi, ya'ni sizning pulingiz tugaydi. Sizning pulingiz tugaydi. Lekin eng yomoni shundaki, siz aynan qayerga kelganingizni bilmaysiz. Taksi esa maqsadi bo'lgan, u ko'proq pul ishlab topish maqsadi bo'lgan va sizdan foydalangan. Ya'ni bundan xulosa kelib chiqadiki, hayotda maqsadi yo'qlar, maqsadi borlarga xizmat qiladi. Men shuni anglab yetdimki, inson hayotda o'z maqsadiga ega bo'lish kerak va aynan nimaga erishmoqchiligini aniq konkret bilish kerak.